Toshkent shahrimizning eng элитный mahallaridan biri, Novomoskovskiy Qazi mahalla, Xalqobod ko'chasi, yo'l yuzidan 150 metr masofada joylashgan ushbu xonadonimizda 60 ming AQSh dollari belgilanyapti sotigiga, qadrli do'stlar. Fasadlari 14 metr tashkil etadi. Umumiy maydoni 6 sotok maydonga ega, 353 kvadratdan iborat. Endi bo'lsa birgalikda ko'rib chiqamiz. Yo'llarimiz ham juda ham keng, o'rtoqlar. Придомовая территория juda ham katta. Uchta mashinaga mo'ljallangan парковка hosil qilib qo'yishgan. Bu yoqda наружный парковка larimiz, darvozalar qilingan, 14 metr fasad. Bu yoqda ikkita mashinaga mo'ljallangan въезд ga ko'zingiz tushadi, o'rtoqlar. Juda ham soya salqin, klimati juda ham go'zal qilingan xonadonimiz. 2007 yil qurilgan bu yoq taraf, bu yoq taraf bo'lsa 2010 yil qurilgan. Полностью pishovishdan solingan xonadonlarimiz. Yashash maydonlarimiz 353 kvadrat, umumiy maydoni 6 sotok, 10 ta xonadan iborat, o'rtoqlar, 8 ta yotoqxonasi mavjud. Tapchanli zonalarimiz, bu yoqda ikkinchi tapchanli территория. O'rtada ko'ryapsizlar kattagina yashil hududga joylarimiz, dam olish maskanlari va undan tashqari полностью eng zo'r materiallardan foydalanishgan, o'ziga uchun qurishgan. Narxiga to'xtaladigan bo'lsa, 360 ming, ya'ni sotiga 60 ming AQSh dollari belgilandi. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joy bor. Sizlarga eng arzon va zo'r obyektlarni taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.